assalomu alaykum kanalim mehmonlari kanalimga xush kelibsizlar demak bugun siz bilan yana sayda oshxonasining vlog blog loyihasida ko'rishib turibmiz demak bu bizning kechagi vesimiz oltmish uch kilogram to'rt yuz edi bu dietamizni 4. kungi natijasi mana bu esa dietamizni 5. kungi natijasi 63 kg 100 yuz gramm bo'ldik endi ishimizni nimadan boshladik bugun ertalab turdim albatta shag yurib keldim 1 soat 20 daqiqa chamasi keyin ikki stakan iliq suv ichdim bugun choy yoki boshqa ichimlik ichmadim suvimizni yaxshilab ichib o'lgandan keyin ho'plab ho'plab o'n besh daqiqa o'tgandan keyin nonushta qilamiz nonushtamiz odatdagidek avsiyan kali qasha yoki avsiyan kalistoshimi nima mana shunaqa taomni ertalab bir kosada iste'mol qilib olamiz keyin ora orada bu ovqatni iste'mol qilgandan keyin yarim soat o'tgandan keyin bir stakan suv yoki bir soat o'tgandan keyin bir stakan suv jamida ikki litr suv ichishimiz kerak kun mobaynida mana shuni o'zingiz hisob kitob qilib ichib olsangiz juda ham yaxshi bo'ladi keyin soat o'n birlarda bitta olmani yedik to'rt bo'lakka bo'lib olib mana shuni iste'mol qildim to'g'risi bugun cheklovlari qildim endi bu yog'iga mana bugun dietamiz beshinchi kuni yog'iga qat'iy ravishda tutamiz chunki vesimiz sekinlashyapti bu esa abedimiz bo'ladi abeddan oldin albatta bir stakan suv ichamiz har doim xohlasangiz ikki stakan iching bu judayam foyda zara tarafi yo'q umuman bodring pomidor va болгарский va go'sht solib judayam mazali salat tayyorlaganman buni retseptini to'liq holatda kanalga yuklab qo'yaman videomiz cho'zilmasin deb salat tayyorini ko'rsatdim demak bir tarelkada to'lar to'lmas salat va to'rt osh qoshiqda grechkani soat birlarda obed sifatida iste'mol qildik siz xohlasangiz grechka yoniga bir bo'lak go'sht solsangiz ham bo'ladi men salatga go'sht solganim uchun go'shtni alohida solmadim o'zi yetarli bo'ladi grechkamiz o'zi to'yimli ovqat hisoblanadi miqdori oz bo'lsada qorningizni biroz to'q tutadi bu esa переkusimiz soat uchlarda bo'ldi yana bitta olma yedim tabga ko'ra alishtirishingiz mumkin mevalarni olma o'rniga anor uzum xurmo nima xohlasangiz bemalol yeyishingiz mumkin bu esa kechki ovqatimiz ikkita qaynagan tuxum bir bo'lak sir va boyagi obedda tayyorlab olgan salatimizda yana bir tarelkacha iste'mol qilamiz hurmatli kanali mehmonlari demak biz mana shu ozroq ovqatga qanot qilishimiz kerak sabr bilan albatta boshida uch to'rt kun qiyin bo'ladi lekin keyinchalik albatta o'rganib ketasiz kanal mehmonlari bizdan aslo uzoqlashmang siz bilan har kunlik natijamizni albatta bo'lishib boramiz video sizga yoqqan bo'lsa albatta bitta layk bosib uni qo'llab quvvatlang kanalimizga obuna bo'lib подписаться tugmasini bosib qo'yishni unutmang bizni kanalimizdagi mana chiroyli retseptlarni albatta ko'rishingizni tavsiya qilib qoraman kanalimizga siz uchun juda ham foydali retseptlar joylaganmiz xayr salomat bo'ling